Assalomu alaykum aziz o'quvchi. Bugun biz fe'lning munosabat shakllari mavzusi bilan tanishamiz. Fe'lning munosabat shakllari o'zbek adabiy tilida 3 xildir. Birinchisi zamon, mayl, shaxson. Zamon shakllari, mayl yoki shaxson shakllari nima uchun fe'lning munosabat shakli deyiladi? Sababi, masalan, bajardim fe'lini oladigan bo'lsak, bajardim fe'lida D va M qo'shimchalari o'zbek adabiy tilida o'tgan zamon hamda birinchi shaxs birlik shaxson qo'shimchasi deyiladi. Endi bu qo'shimchalarning munosabat shakli deyilishiga sabab bular o'ziga tegishli bo'lgan, ya'ni zamon ma'nosini bildiradigan hamda shaxson ma'nosini bildiradigan so'zlarni tiklaydi va fe'l so'z turkumini bu so'zlar bilan munosabatga kiritadi. Masalan, bajardim kim? Men. Qachon bajardim? O'tgan zamonda yoki o'tgan zamon ma'nosidagi bugun so'zi bilan moslashgan holatda bugun. Nimani bajardim? Vazifani. Demak, ko'rinadiki, fe'l so'z turkumiga tegishli bo'lgan munosabat shakllari fe'lni boshqa so'z turkumlari bilan bog'lash vazifasini bajaradi. Fe'l so'z turkumidagi munosabat shakllarisiz qo'llanilish o'zbek adabiy tilida fe'lning noaniq shakli deyiladi. Fe'lning noaniq shakli tarkibida zamon, mayl, shaxson qo'shimchalarining mavjud emasligi va ularning ma'nosini ifodalamasligiga ko'ra ham noaniqdir. Ya'ni fe'lning noaniq shaklini o'zbek adabiy tilida biz fe'l asosiga, masalan, kuylamoq fe'l asosiga sa shart maylining shakli hamda m birinchi shaxs birlik qo'shimchasini olgan holda bu fe'l tarkibiga mo qo'shimchasini qo'shish orqali hosil qilamiz. Ya'ni kuylasam bu fe'lning zamon, mayl, shaxson shakllari orqali ifodalangan ko'rinishi, kuylamoq esa fe'lning noaniq shaklidir. Demak, o'zbek adabiy tilida fe'lning munosabat shakllariga zid holatda fe'lning noaniq shakli mavjuddir. Fe'lning munosabat shakllaridan biri bu zamon shaklidir. Zamon deb nimaga aytamiz? Zamon fe'ldan anglashilayotgan harakat va holatning nutq jarayoniga nisbatan qachon sodir bo'lganligini ifodalaydigan shakllar yig'indisidir. Demak, fe'l zamonlari ular hozirgi o'zbek adabiy tilida o'tgan zamon sifatida, hozirgi zamon hamda kelasi zamon sifatida shakllanadi. O'tgan zamon fe'l shakllari bu qanday shakllar? O'tgan zamoni harakat va holatning nutq jarayoniga nisbatan oldin sodir bo'lganligini ifodalaydi va o'z tarkibida degan, ib kabi qo'shimchalarni shakllantiradi. Bu qo'shimchalardan keyin biz birinchi guruh va ikkinchi guruhdagi shaxson qo'shimchalarni qo'shamiz. Masalan, o'qidim, o'qiding. Borganman, borgansan. Aytibman, aytibsan singari. O'tgan zamon qo'shimchalaridan di harakat va holatning so'zlovchi tomonidan bevosita o'zi bajarilganligini yoki o'zi kuzatayotganligini ifodalaydi. Gan esa harakat va holatning ilgariroq sodir bo'lganligini bildiradi. Ib qo'shimchasi harakat va holat hikoya tarzida, ya'ni eshitilganlik holatida yuzaga chiqayotganligini ifodalaydi. Hozirgi zamon grammatik shakllari bular yap, moqta, yotir yoki ayotir qo'shimchalaridir. Bu qo'shimchalar o'zidan keyin ikkinchi guruhdagi shaxson qo'shimchalarini oladi. Masalan, bor yapman, aytmoqdaman, borayotirman singari. Hozirgi zamon qo'shimchalaridan yap bu uslubiy betaraf sanaladi. Sababi, xohlagan o'zbek adabiy tilida mavjud bo'lgan 5ta uslubda, ya'ni so'zlashuv, badiiy, ilmiy, publitsistik hamda rasmiy uslublarning barchasida qo'llana olish imkoniyatiga ega. Moqda esa faqat badiiy uslubda ishlatiladi. Ayotir yoki yotir qo'shimchalari bular birozgina eskirgan yoki so'zlashuv uslubiga xos bo'lgan qo'shimchalardir. Fe'l zamonlaridan kelasi zamon bu harakat va holatning nutq jarayoniga nisbatan kelgusida kuzatilayotganligini ifodalaydi. Uning grammatik shakllari a, ye, ar, aja, gusi, urge. Birinchi ko'rinishdagi a, ye, ar qo'shimchalari o'zbek adabiy tilida betaraf qo'shimcha hisoblanadi, ya'ni uslublarga nisbatan. Ammo aja, gusi, urge qo'shimchalari esa doimo yoki publitsistik uslubda yoki badiiy uslubda qo'llaniladi. Bu qo'shimchalardan keyin ham ikkinchi guruhdagi shaxson qo'shimchalari qo'shiladi. Masalan, aytaman, o'qiyman, ko'rarman singari. Yoki borajakman, aytajaksan singari.
ar qo'shimchasi kelasi zamon ma'nosini ifodalash bilan birgalikda harakat va holatning sodir bo'lishidagi gumon ma'nosini ham ifodalab keladi. Zamon shakllaridan gan, ip, a, ye, ar, aja, gusi, urga qo'shimchalari sifatdosh hamda ravishdosh shakllarida ham mavjud. Bu qo'shimchalarning zamon hamda sifatdosh yoki ravishdosh shakllaridan farqi nimada? Ushbu qo'shimchalar agar sifatdosh ko'rinishda bo'lsa, masalan, gan qo'shimchasi sifatdosh shakli ham deya e'tirof etiladi. Yoki ar qo'shimchasi yoki uslubiy xoslangan aja, gusi, urga qo'shimchalar. Bu qo'shimchalar o'zbek adabiy tilida qachon sifatdosh shakli deb, qachon zamon shakli deb tushunilishi lozim. Agar gapning o'rtasida kelsa va o'zidan keyin shaxson qo'shimchasini ifodalamasa va qaysi degan so'roqqa javob bo'lsa, gan, ar, aja, gusi, urga qo'shimchalari bular doimo sifatdosh deyiladi. Masalan, voqeani ko'rgan odam. Odam qaysi odam? Voqeani ko'rgan. Demak, ko'rgan so'zdagi gan o'tgan zamon sifatdoshining shakli harakat va holatning yakunlanganligini emas, aksincha, shu harakat va holatdagi belgiga ega bo'lgan shaxsni ifodalamoqda. Endi xuddi shunaqa ko'rinishda o'tgan zamon shakli bo'lsa, bu qanday ifodalanadi? Ya'ni o'tgan zamon ma'nosini ifodalasa gan qo'shimchasi bu gapning oxirida kelib nima qilgan degan so'roqqa javob bo'ladi. Masalan, odam voqeani ko'rgan. Odam voqeani nima qilgan degan so'roqqa javob bo'ladi. Va har doim o'zidan keyin shaxson qo'shimchasi yoki shaxson ma'nosini olib keladi yoki ifodalaydi. Masalan, ko'rgan kim u, ya'ni odam. Biz xuddi shunaqa so'roqni sifatdosh shakliga nisbatan ishlata bilmaymiz. Masalan, ko'rgan kim u emas, balki ko'rgan qaysi degan so'roq bilan shakllanadi. Yoki b ib qo'shimchasi a ye qo'shimchalari ravishdosh tarkibida ham uchraydi. Ravishdosh tarkibida uchraydigan bu qo'shimchalar zamondan qanday farqlanadi? Biz yuqorida ko'rgan sifatdosh gapning o'rtasida kelishi va oxirda kelayotgan zamon qo'shimchasidan farqlanish qay holatda bo'lsa, ravishdoshlarda ham xuddi shunaqa holat kuzatiladi. Ammo ravishdosh shakllar ib, aye qo'shimchalari gapda hol vazifasi bajarib keladi. Masalan, o'quvchi hayajonlanib gapirdi. Hayajonlanib so'zidagi ib qo'shimchasi ravishdoshning qo'shimchasi deyiladi. Sababi u qanday, qay tarzda degan so'roqqa javob bo'ladi. Ya'ni gapirdi, qay tarzda hayajonlanib. Endi xuddi shunaqa shaklga ega bo'lgan o'tgan zamon qo'shimchasi qachon zamon shakli deyilish kerak? Ya'ni gapning oxirida kelsa va nima qilgan degan so'roqqa yoki nima qildim degan so'roqqa javob bo'lsa. Masalan, o'quvchi hayajonlanibdi. O'quvchi nima qilibdi degan so'roqqa javob bo'ladi. Va gapda doimo zamon qo'shimchalari kesim vazifasini va sifatdosh qo'shimchalari esa sifatlovchi, aniqlovchi, ravishdosh esa gapda hol vazifasini bajarib keladi. Endi e'tiborimizni o'tgan zamon qo'shimchasi sifatida di shakliga qaratamiz. Sababi o'zbek adabiy tilida bunday shaklga ega bo'lgan 3ta qo'shimchamiz mavjud. Ya'ni zamon qo'shimchasi, 3-chi shaxs birligidagi shaxson qo'shimchasi hamda edi to'liqsiz fe'lining tarkibiy qismi sifatida qo'llaniladigan di shakli. Bu 3ala shaklni o'quvchi qanday qilib farqlashi lozim? O'tgan zamon ma'nosini bildiradigan di qo'shimchasi doimo fe'l asosiga to'g'ridan-to'g'ri qo'shiladi. Masalan, bordi, keldi, sanadi, aytdi kabi. Ammo shaxson qo'shimchasi deya e'tirof etilishi lozim bo'lgan di qo'shimchasi esa doimo zamondan keyin qo'shiladi. Masalan, o'qiydi yoki boradi. Boradi fe'lidagi a qo'shimchasi kelasi zamon shakli hisoblansa, undan keyin qo'shiladigan di esa 3-chi shaxsdagi shaxson qo'shimchasi deyiladi. To'liqsiz fe'l hisoblangan edining tarkibiy qismi sifatida shakllanadigan di faqat ar qo'shimchasi, buning bo'lishsizlik shakli emas, hamda gan qo'shimchalardan keyin kela oladi. Masalan, qaytmasdi, qaytmas edi. Qaytardi, qaytar edi. Qaytgandi, qaytgan edi ko'rinishda. Demak, o'quvchi bu shakllardan keyin keladigan di qo'shimchasini edining tarkibiy qismi sifatida deb tushunish kerak. Va bunday holatlarda har doim tovush tushishi kuzatiladi. Shaxson qo'shimchasi deb tushuniladigan di shakli yap hozirgi zamon shaklidan keyin doimo fonetik o'zgarishda,
Ya'ni fonetik tovush almashinish natijasida yoziladi. Ya'ni bor, yap, ti tarzida. Endi hozirgi zamon shakli yap ham o'zbek adabiy tilida, ya'ni so'zlashuv nutqida borayapti, kelayapti, aytayapti tarzida talaffuz qilinsa-da, ammo undosh bilan tugagan fe'llarga doimo yap shaklida yoziladi. Ushbu ekranda ko'rsatilgan manzilda siz test va topshiriqlar bilan tanishishingiz mumkin.